Belgilab berilgan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida davlatimiz rahbarining alohida ta'limga ehtiyoji bo'lgan bolalarni ta'lim va ijtimoiy xizmatlar bilan qamrab olish tizimini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Mazkur hujjatda sohadagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan muhim chora-tadbirlar o'z ifodasini topdi. Qarordagi yana bir yangilik endilikda korreksion sinf tashkil etgan holda umumiy o'rta ta'lim xizmatini ko'rsatuvchi nodavlat ta'lim tashkilotlariga ushbu sinfda ta'lim oladigan har bir o'quvchi uchun Toshkent shahrida bazaviy hisoblash miqdorining 11 viloyatlar markazi va Nukus shahrida bazaviy hisoblash miqdorining 9,5, boshqa tuman shaharlarda bazaviy hisoblash miqdorining 8,5 baravari miqdorida subsidiyalar ajratiladi. Bu degani inklyuziv ta'lim endi biznes uchun ham jozibador va xayrli loyihaga aylanadi. Xorazm viloyatida 4 ta maxsus maktab bor. Ya'ni ko'zi ojizlar maktabi Xivada joylashgan. Butun viloyatni qaysi nuqtasidan imkoniyati cheklangan yoshlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha Xivadagi maktabga borib o'qishi kerak edi. Ammo hozirgi mana shu prezidentimiz tomonidan imzolangan qarorga ko'ra, agar xususiy sektor o'zida imkoniyati cheklangan bolalar uchun korreksion sinf ochadigan bo'lsa, ota-onada tanlov imkoniyati paydo bo'ladi. Xohlasa o'zi davlat tomonidan yaratilgan internatga beradi, xohlasa o'zini yashash hududidagi xususiy sektorga beradi. Albatta mana shu qarordan keyin xususiy sektorlarda ham bu tajriba yanada ommalashib, butun O'zbekistonda bir yilda sezilarli katta bir natijalarga erishamiz deb hisoblayman. Shaxsan men o'zim tadbirkor sifatida bu qarorning chiqqanidan juda ham xursand bo'ldim. Bunda nodavlat ta'lim muassasalarida qo'yiladigan oddiy talablar o'sha bolaga maktabning o'zida tegishli shart-sharoitlarni yaratib berish, to'siqsiz muhit yaratib berish, o'sha liftdan foydalanishlari, 3 kilometrdan uzoq bo'lgan maktab hududida bolani maktabga kelib ketishi bilan bog'liq sharoitlarini ta'minlab berish va maxsus pedagog va tarbiyachi bilan ta'minlab berish. Mana shu talablarni amalga oshirgan nodavlat ta'lim muassasalarida davlat tomonidan subsidiyalar beriladi. Hasan Husan farzandlarim 2012-yilda tug'ilgan, olamni eshitmas edi. Prezidentimizning 200-buyruq asosida cochlear implant qo'yilgan bolalarimga. Mana ota-onalar hech qachon shunday katta summaga o'sha cochlear implantni qo'ydirib ola olmaydi. Lekin davlatimizga rahmat, farzandlarimizga mana shu apparatni tekin qo'yib berdi. Hozirgi kunda farzandlarim o'z tengdoshlari bilan birga o'qiyapti. Xususiy maktabda o'qiyman degandi. Men ham xususiy maktabda o'qisam bo'ladimi deb prezidentimiz shunday bir imkoniyat yaratibdi. Xususiy maktablarga ham davlat tomonidan to'lanib bolalar o'qiydi deb eshitdim. Shunchalik bolalarim eshitib xursand bo'ldi buni. Xulosa qilib aytganda, mazkur tarixiy qaror shunchaki imtiyozlar to'plami emas, balki alohida ehtiyojli bolalarning jamiyatda munosib o'rin topishini ta'minlaydigan yaxlit va uzluksiz tizim asosi hamdir. Boisi u oilaviy ko'makdan boshlab, maktabdagi yordamchi xodimlar, zamonaviy vaucher tizimi, oliy ta'limga kirishdagi adolatli yengilliklar va hatto kasbiy tanlovlargacha bo'lgan butun bir zanjirni qamrab oladi. Shu ma'noda qarorni yangi O'zbekistonda hech kim mehr va e'tibordan chetda qolmaydi degan insonparvar tamoyilning amaldagi yaqqol isboti deyish mumkin.